kesiş davri tugadi, global qaynash davri keldi. Bu biz o'ylab topgan gaplar emas, Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh kotibi Antonio Guterres e'lon qilgan ma'lumotlar. Birlashgan Millatlar Tashkiloti 2023 yil mana shu joriy iyul oyini so'nggi 1000 yillikdagi eng issiq oy deya e'lon qildi. Bugun insoniyat global isish iqlim o'zgarishi, abadiy muzliklar erishi kabi o'tkir ekologik muammolar girdobida yashayapti. Masalan, yer yuzida muzlar erishi oxirgi 40 yilda 21% tezlashgan. Har 40 soatda Antarktida milliard tonnalab muz yo'qotmoqda. Grenlandiyada esa keyingi yillarda anomal harorat tufayli 18 milliard tonna muz erigan. Markaziy Osiyo ham bunday ekologik hodisadan chetda qolayotgani yo'q. Mintaqamizning katta qismini toza suv bilan ta'minlaydigan Pomir Oloy va G'arbiy Tyanchan tog' muzliklarining tobora barakasi uchyapti. Iqlimning o'zgarishida borki, insonlar ham tayyor bo'lish kerak bu narsaga. 30 yil davomida bu sohaga e'tibor qaratilmagan. Bu muzliklar masalasi o'rganilmagan, gapirilgan, lekin ilmiy asoslanmagan. Xo'sh, muzliklar ko'chishi nimasi bilan xatarli? Bu muammoni o'z tanamizda his qilyapmizmi? Umuman, bugun global iqlim o'zgarishlariga qanchalik moslashyapmiz? Xullas, savollar ko'p, yechimlar, chora-tadbirlarchi. Davlatning bu boradagi strategiyasi qanday? Muhtaram prezidentimiz tomonidan ushbu sohaga oxirgi yillarda juda katta e'tibor qaratmoqdilar. Respublika hududi bo'yicha qancha suv zaxiralarimiz bor, qancha ishlatiladi, monitoring tizimi tashkil qilinib kelinmoqda. Xususan, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 4896 son qarorlari bo'yicha gidrometeorologiya sohasini yanada rivojlantirish bo'yicha qarorlar qabul qilindi. Ushbu qarorlar doirasida gidrometeorologiya sohasidagi kuzatuv tarmoqlarini yangidan transformatsiya qilish, yangi qurilmalar o'rnatish amalga oshirilib kelinmoqda. Odatda auditoriyalarda olimlar davrasida muzliklar eriyotgani, global isish ta'sir qilayotgani haqida ko'p gapiriladi. Tez-tez tadbirlar o'tkaziladi. Biroq muzlikka borilmasa, real holat o'rganilib, tadqiq qilinmasa, shunchaki muhokamalar bilan suvimiz ko'payib yoki muzliklar tiklanib qolmaydi-da. Va nihoyat 30 yildan so'ng o'zbek, nemis mutaxassislaridan iborat ekspeditsiya ilk bor Pskom tog' bag'irlaridagi muzliklar vodiysini yangitdan tadqiq qilish uchun yo'l olishdi. O'zgarishlari sharoitida O'zbekiston muzliklariga amalga oshirayotgan ilk ekspeditsiya a'zolari mana bular O'zbekistonlik olimlar va Germaniyaning Potsdam shahrida joylashgan yer va suv tadqiqoti markazlari olimlari. Paxtakor muzli qariyb 4000 metr balandlikda g'arbiy Tyanshan tog'lari tepalarida joylashgan. Albatta, bugun jahondagi global sharoitida har birta davlatning o'zining suv zaxiralarini ko'rib olishi, suv zaxiralarini to'plashi bu juda ham dolzarb, shu muzliklarning erib ketayotganliklarini olimlar bo'lmoqda va albatta Orol fojiasi bu biz uchun bir katta unutilmaydigan saboq. Shu nuqtai nazardan olimlar mana ilk ekspeditsiyani amalga oshirishadi va u yerda gidrometeorologik tadqiqotlarni olib borishadi va biz jarayonlar haqida yana ekspeditsiya davomida so'z yuritamiz. Toshkent xalqaro aeroportidan qariyb yarim soatda 2500 metr balandlikda uchib mana Chimyon tog' tizmalariga yetib keldik va mana ko'rib turganingizdek vertolyot mana shu yerda birpas to'xtab oldi. Ekspeditsiya a'zolari o'sha zarur ashyolarni, o'sha meteorologik jihozlarni mana joylab olishyapti va shundan so'ng 4000 km balandlikda joylashgan Paxtakor muzliklari sari yo'l olamiz. Paxtakor muzligini zabt etish oson ish emas. Toshkentdan bu manzilgacha kamida 3-4 kun mashinada yo'l yurish kerak. Vertolyot esa ekspeditsiya a'zolarining uzog'ini yaqin qildi.
ko'rib turganingizdek, bizni olib kelgan vertolyot qaytib orqaga uchib ketdi. Mana ekspeditsiya a'zolari hozir joylashishadi bu yerda. Texnik o'lchov asbob-uskunalarini o'rnatishadi va qariyb bir hafta davomida O'zbek Germaniya hamkorligidagi ekspeditsiyalar muzliklarning zaxiralarini, ahvolini o'rganishadi. Biz esa hozir mana shu jarayonni bevosita kuzatib, batafsil tanishishga harakat qilamiz. Mana shu yerlar oldin muzlik bo'lgan, shundaymi? Bu yerlar hozir ham muzlik. Buni ustida tosh bor faqat. Mana buni o'tashsangiz, tagi hammasi muz mana. Ha, tagida muz bor. Bu yerda muzlarning qalinligi 60 metr, 80 metr taxminan. Sal yuqoriroqqa chiqsak, 200 metrgacha qalinligi. Bu Paxtakor muzligi O'zbekiston Respublikasidagi eng katta muzlik. Ko'rib turibsizlar, muzlik jadallik bilan eriyapti. Va bu narsa o'sha yozdagi qishloq xo'jaligiga va somborlarni to'ldirish uchun kerak bo'ladigan suv hisoblanadi. Mana bu muzlikning har xil joylarida mana shunaqa ariqchalari bor, chunki eriganda o'sha ariqchalardan suv tushib keladi. Endi bizlar muz deymiz kerak. Suv ham juda ham muzday, bu muzda o'zidan erib kelayotgan suv. Endi bu muzlikning ikkita qismi bor. Ablyatsiya qismi, akkumulyatsiya qismi bor. Ablyatsiya qismida muz eriydi, hozir ko'rib turgan joylaringiz. Akkumulyatsiya qismida yoqqan qor erimaydi, yozda ham erimaydi. Bular juda ham yuqori balandlikda joylashgan muzliklar. Hozir biz taxminan 4100 metr balandlikda joylashganmiz. Bundan buyog'i eng katta muzlik, undan buyog'i Qirg'iziston chegarasi hisoblanadi. Harorat bu yerda yozda ham o'sha 0 atrofida bo'ladi. Kechalari sovuq -10, -5 daraja sovuq bo'ladi. O'sha paytda muz erishi kamayadi. Bu yerda yozda ham qor yog'adi. O'sha qorlar yozda ham muzlikni yana ham to'yintiradi. Aslida shunda e'tibor berib qarasangiz, mana vodiy, ikki tomoni tog'. Biz o'rtasida muzning ustida turibmiz. O'sha muzni tagi vodiy, pastgacha vodiy. O'sha vodiy muzga to'lib qolgan. Shunaqa harorat, shunaqa sovuq joy bo'lgani uchun bu joyda shunaqa muzliklar paydo bo'lib qolgan. Keling, gap O'zbekistonning suv zaxiralari haqida borar ekan, bizda yetarlimi muzliklarimiz? Qanchalik ta'minlab bera oladi suvni? Iqlim o'zgarib boryapti. Mana shu muzlar yildan yilga o'zini massasini yo'qotyapti. O'zida bor suv miqdorini yo'qotyapti. Va bular afsuski ko'p turmaydi. Endi bu O'zbekistondagi eng katta muzlik ko'proq turishi mumkin. Lekin mana yo'lda hozir vertolyotda kelganimizda ko'rdilaringiz, kichkina-kichkina muzliklar ham bor. Ular ertaroq yo'qolib ketadi. Taxminan kichkina muzliklarimiz 2030-2040 yillarga borib yo'qolib ketishi kutiladi. Bu butun dunyoda ham shunaqa, faqat O'zbekistonda emas. Lekin bu bittagina muz bu O'zbekiston Respublikasi suv ta'minoti uchun hech narsa qilib berolmaydi. Bunaqa muzliklarimizdan ko'p bo'lishi kerak va muzliklarimiz erib ketyapti. Bunga bizlar qarshi chora ko'rishimiz qiyin, chunki bu umumjahon muammosi. Fazil aka, O'zbekiston bugun mana shu suv zaxirasini asrash, bor resursdan samarali foydalanish, ertangi avlod uchun ham qoldirish borasida qanaqa strategiya qo'llayapti? Prezidentimiz tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida mana bugungi kunda ekspeditsiya doirasida mana shu muzlikka yetib keldik. Bizda qancha muzliklarning zapasi borligini biz ilmiy asoslagan nuqtai nazardan o'rganib chiqishimiz kerak. Shu maqsadda hozir 30 yil davomida bu sohaga e'tibor qaratilmagan, bu muzliklar masalasi o'rganilmagan, gapirilgan, lekin ilmiy asoslanmagan. Ekspeditsiya davomida bu hududda 4 ta reka o'rnatiladi, ya'ni qishda, bahorda, yoz oylarida qor qancha yog'ishi, undan tashqari meteostansiya qo'yiladi, har yili kelib uni ma'lumotlari olib ketilib, analiz qilinadi. Bundan tashqari mana Germaniyani ilmiy tadqiqot instituti bilan hamkorlikda bu muzlikni sputnik orqali ham ma'lumotlarini bir-biri bilan qanchalik taqqoslash mumkinligi o'rganiladi. Mana shu ilmiy tadqiqot ishlaridan olingan maqola bo'ladimi, ilmiy izlanishlar bo'ladimi? Hammasi davlat boshqaruv organlariga kelgusida bu muzliklarni, xususan suvni zaxirasini tejash masalasida tegishli qarorlar qabul qilishga asos bo'ladi. This project between Germany and Uzbekistan here Germaniya va O'zbekiston hamkorligida tog'li hududlarda amalga oshirilayotgan ushbu loyihaning maqsadi iqlim o'zgarishi bo'yicha tadqiqotlarni qo'llab-quvvatlash hisoblanadi. Tevarak atrofimiz tog' va muzliklardan iborat. Muzliklar erishi kelajakda yanada tezlashib ketishi mumkin. Biz ekspeditsiya jarayonida allaqachon ilk natijalarni ko'rmoqdamiz. Mazkur loyiha Germaniya ta'lim va tadqiqot vazirligi tomonidan moliyalashtirilgan va bir qancha tadqiqot institutlari tomonidan qo'llab-quvvatlanmoqda. This project funded by the German Ministry of Education and Research and supported by various Tasavvur qiling, o'ziga xos bir mo'jiza. Mana shu muz vodiysining uzunligi 7 km, eni esa 3 km.
va mana ko'rib turganingizdek global iqlim o'zgarishining ta'sirini mana shu yerda ko'rish mumkin. Shunchalik tez oqyaptiki, mana 1,5-2 metr uzunlikdagi shunday bir qalin muzni ham suv shunchalik kuch bilan ariqlar foyda qilib oqib ketyapti. Muzlar vodiysi deyiladi bu. Mana hozir mana e'tibor bersanglar, suvlar erib oqyapti, muzlar oqyapti, o'ziga yo'l qo'ygan. Mana ko'rsanglar bo'ladi muzlikning qalinligini. Mana hozir 1,5 metr pastlikda ko'rsanglar bo'ladi, mana sharshara bo'lib oqib erib ketyapti. Buni tegi hammasi muzli. Bu oqish normal oqishmi yoki global isish bo'lganligi shunchalik ko'p oqyaptimi? Hozirgi kunda global iqlim o'zgarishi natijasida bu tez oqish hisoblanadi. Endi buni erishiga qarshi biz hech qanaqa chora ko'ra olmaymiz, faqatgina suvdan oqilona foydalanish bilangina buni zaxiralarni saqlab qolishimiz mumkin, keyingi avlodga ham yetkazish imkoniyati yaratiladi shunda. Ilgari 10 litr suvni bir kishi sarflagan bo'lsa, kelgusida shuncha miqdordagi suvni kamida 4-5 kishi ishlatishiga to'g'ri keladi. Bu obi hayotni tejab tergash bosh masala degani. Muhimi, muzliklar vodiysini o'rganish va tadqiq etishning yangi davriga tamal tosh qo'yildi. O'zbekiston Germaniya mutaxassislari ishtirokida iqlim o'zgarishining O'zbekistondagi suv resurslariga ta'siri nomli yangi loyiha bo'yicha ish boshlandi. Sovet davrida ayrim zamonlarda olimlar kelib o'rganib ketilgan. Undan keyin ham shu 90-chi yillardan keyin ham juda ham kam kelinganda bu yerga o'rganish maqsadida. Chunki kelish qiyin, yo'l uzoq, o'shaning uchun yaxshi o'rganilmagan. Lekin buni o'rganmasa bo'lmaydi. Mana shu muziklarni o'rganish jahon ilmi uchun ham bugungi global iqlim o'zgarishi sharoitida qanchalik bir yangi faktlarni, yangi asoslarni, balkim deylik ilmiy qarashlarni aniqlashtirishga yordam beradi. Bu juda ham muhim. World Glacier Monitoring Service degan platforma bor. O'sha platformada butun dunyodagi muzliklarni balansi, muzliklarni erish jadalligi to'g'risida ma'lumot saqlanadi. Bu narsa butun dunyo olimlari tomonidan yer sharida muzliklarni o'zgarishi qanaqa degan savollarga javob olish uchun ilmiy izlanishlar olib boriladi. Va bu hududda unaqa ishlar kamdan kam. World Glacier Monitoring Service xodimlari ham bu yerga kelish harakat qilishgan 5 yil, 6 yil. Lekin kelish qiyin deyilgan kelmagan. Ular menga xat yozishgandi. Agar borsang aytgin bizlar ham boramiz deb. Kelasi yil adashmasam ular ham birga kelishadi, chunki ular o'sha dunyo miqyosida muzliklarni o'rganadigan bir tashkilot hisoblanadi-da. O'zbekiston ham o'sha dunyoning bir qismi. Hozir mana aytib o'tildi, mustaqillik davrimizda bu muzliklar o'rganilmagan, mana bugunga kelib o'rganishlar endi boshlanyapti. Bu muzliklarni hali oxirgi nomi qo'yilmagan. Yangi O'zbekistonda muzliklarni yangi tarixi boshlanyapti. Shu sababli ularni inventarizatsiya qilib va ularni yangitdan nomlab chiqish maqsadga muvofiq. Qanday qilib erishildi bu ekspeditsiyani? Aynan shuni mana shuncha harakat qilingan ekan, erishilmagan ekan. Bugun mana shu ekspeditsiya yetib kela oldi. O'zgidromet xodimlari, qolaversa Toshkent delegatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalashtirish muhandislari instituti, Milliy tadqiqot universiteti xodimlarining iqlimni o'zgarishiga befarq bo'lmaganligi va biz bilan hamkorlik qilishni yo'lga qo'yishni xohlaganligi va biz har doim o'sha ko'rishganimizda muzliklar to'g'risida gaplashamiz va konferensiyalarda gaplashamiz. O'sha yerda baribir bitta narsa bizda qolib ketadi. Ya'ni o'shani borib o'rganmadik-ku, o'shani borib o'rganishimiz kerak. Ichim qilmagan. Xo'p, ichim qilmagan bo'lsa, bu degani ichim qilmaslik kerak deganimmi? Bizlar qilaylik, kelingizlar shundan degan shu narsani deb yillar davomida shakllangan ideya. Bugun oxirgi mana shu joyga yetib keldik. Endi 4 kun shu yerda bo'lib, muzlikni u chekasiga boramiz, o'rganamiz, bu chekasiga boramiz, muzlikka reyka qoqib ketamiz. 6 metr, 8 metr. U narsani keyin kelasi yil mana shu paytda yana o'rganamiz. Kelganimizda muzlik mana bunaqasiga o'zgargan bo'ladi. Ya'ni erigan bo'ladi va o'sha qoqqan reykalarimiz chiqib qolgan bo'ladi. O'shandan bizlar necha metr eriganligini bir yilda hisoblaymiz. Hozir reykalarni qanchalik uzunlikda qo'yish maqsadga muvofiq deb o'ylaymiz. Endi orasini bilasizmi? Biz orasiga shu 200 metr, 300 metr qilib reykalarni o'rnatamiz. Chunki muzlikni har bir chekasi qanaqa erayotganini to'g'ri tushunishimiz kerak. O'shaning uchun orasini katta qilsak ham yaxshi bo'lmaydi. Chiroq-chiroq qilgan holda muziklarni kuzatib borishimiz kerak. Undan tashqari stansiya olib kelganmiz. Germaniyani Seba Gidrometriya degan kompaniyasini jalb qilganmiz. Bizga o'sha muzlik hududda ishlaydigan mini
stansiya. O'sha stansiya o'rnatiladi, mana olib kelganmiz. U stansiyani bu yerga o'rnatib ketamiz. U stansiya quyosh energiyasidan to'yinadi va yil davomida har kuni ma'lumot yig'adi. Biz bo'lmagan paytlari ham. Mana hozir Toshkentda eng issiq kunlar. O'sha issiq kunlarda biz bu yerga keldik. 10 kun keyin yoki 10 kun oldin kelsak bu yerda yura olmaymiz, chunki bu yerlar qorga to'lgan bo'ladi, juda ham sovuq bo'ladi kechalari. Stansiyani qo'yib ketyapmiz. Qishda ham juda ham sovuq bo'lgan paytlarda ham stansiya bizga ma'lumot yig'ib turadi. Kelasi yil kelamiz, ma'lumotlarni olamiz. Yil davomida haroratning o'zgarishi, yil davomida yog'ingarchilikning o'zgarishini ko'rgan holda muzlik nimalarni yo'qotyapti, nima iqlimning o'zgarishi muzlikka qanday ta'sir qiladi degan savollarga aniqroq javob topish imkoniyatini olamiz. Odamlarni, oddiy aholini suv bo'yicha vaziyat qiziqtiradi-da. Suv bu hayot, suvsiz biz yashay olmaymiz. Qishloqdagi dehqonning ham hayoti, shahardagi har bir insonning ham hayoti suv bilan bog'liq. Savol, bugun bizda suv bo'yicha vaziyat qanday? Suv barqarorligi ta'minlanadimi degan savol bor hammamizda. Olim ko'zlari bilan qanday baho berasiz? Vaziyat qanday? Bu yerda men bitta narsani aytib o'tishimiz mumkin. O'zbekiston Respublikasi prezident tomonidan hozir amalga oshirilayotgan reformalar, ya'ni suv xo'jaligida suvni tejab ishlatish, suvdan iqtisodiyot qilib foydalanadigan texnologiyalarni joriy etish. Bu narsalar o'sha iqlimni o'zgarishiga moslashishning eng asosiy yo'llaridan bittasi. Chunki kelajakda xohlaymizmi, xohlamaymizmi, baribir ham suv tanqisligi bo'ladi. Insonlar soni oshib boryapti, suv kamayib boryapti, suvga talab oshib boryapti. Shu paytgacha biz abadiy deb bilgan bu muzlik yana qancha umr ko'rishi mumkin? Iqlim o'zgarishi shu zaylda davom etaversa, yer sovutgichlarini aslida asrab qola olamizmi? Bu muzliklar iqlim o'zgarishi shunaqa davom etsa, shunaqa havo harorati isib ketaversa, afsuski, borib-borib yo'q bo'lib ketadi bu yerda. Lekin bu muzliklarni yo'q bo'lib ketishiga hali 80 yil, 100 yil vaqt bor. Ya'ni 80 yil, 100 yilda afsus biz bo'lmaymiz, lekin farzandlarimiz afsus o'sha muzsiz yashashga to'g'ri keladi. Iqlimni o'zgarishi shunday davom etsa, muzsiz degani daryolarimiz qurib qoladi degani emas. Yoz vaqtida daryolarimiz kamayadi. Chunki yoz vaqtida mana ko'rib turibsizlar, yog'ingarchilik yo'q, qor yo'q, faqat muz eriyapti. Faqat muzdan suv keladi. Endi faraz qiling, mana shu yerda muz bo'lmasa, o'sha muz erimaydi, daryoga suv kelmaydi. Daryoga suv kelmas ekan, avgust oylarida, mana yilning oxiri, avgust oylarida daryolarimizda suv juda ham kam bo'ladi. Lekin bizga qishloq xo'jaligini sug'orishga avgust oyida, iyul oyida eng suv kerak bo'lgan paytlar, eng issiq bo'lgan paytlar. O'shaning uchun O'zbekiston Respublikasi yana bir strategiyasini men qo'llab-quvvatlayman. Bu o'sha suv omborlarini qurish. Suv omborlarini qurishdan maqsad o'sha bahor paytida, kuz paytida oqib kelayotgan suvni ushlab qolib, yoz paytida kerak paytida qishloq xo'jaligiga ishlatish maqsadida. O'shaning uchun suv omborlarini qurish kelajakda iqlimning o'zgarishiga moslashish yo'nalishida juda ham to'g'ri bir yo'nalishlar deb qabul qilsa bo'ladi. Biz vodiy muzligini o'rganayotgan ekspeditsiyaga bejiz hamrohlik qilmadik. Aslida Asraylik nomli ko'rsatuvimizning ilk sonini bu mavzuga bag'ishlaganimiz ham bekorga emas. Maqsadimiz suv muammosi jiddiy ekanligini yana bir bor uqtirish va barchani tejamkorlikka undash. Insonlarga bizlar o'sha ilmiy ishlarimizni qilib yetkazib bera olmaymiz. Borib darvozasini taqlatib, mana shu muzlik erib ketyapti deb ayta olmaymiz. Televiziyada bor, ommaviy axborot vositalari bor. Sizlar o'sha narsalarni yoritsalaringiz, insonlar tushunadi, ha shunaqa bo'layotgan ekan, suvga bo'lgan munosabatimiz o'zgarmasa bo'lmas ekan degan. Suvga bo'lgan munosabatimiz o'zgarmasa, kelajakda baribir ham to'g'ri foydalana olmaymiz. Mana o'sha mashinalarni yuvish, o'sha ichiladigan suvdan, o'sha narsalar umuman noto'g'ri narsalar. Xohlaganimizcha 1 soat, 2 soatlab yuvamiz, lekin uni tayyorlash uchun qancha vaqt kerak, qancha resurs kerak bo'lgan bo'ladi.
ustozi bilan biz birgalikda yashayapmiz. Demek bugün her tomchi suvni asrab avaylashimiz kerak. Bugün davr shuni taqozo qilyapti. Mana shu muzliklarning ahvoli, ana shundan kelib chiqibam, biz har tomchi suvning naqadar hayot baxsh ekanligini his qiladigan vaqtimiz keldi.